Sizga ko'rsatib qo'yaman. Men siz restoranga kelishchi. Seni ko'rmasam degan Meni ham chaqirsangiz bo'lardi restoranga. Men senga aytmoqchi edim. Nimani aytmoqchi edingiz? Eplasangiz muhabbatingizni. Ikkiga bo'ling. Xo'pmi? Meni eshitgin? Eshitmayman. Sevsangiz, teng seving. Teng sevolmayman. Xonim, hech bo'lmasa siz tushuntiring. Nimani tushuntiradi senga? Jim turing. Bularni xotinlari bo'lsam, kirlarini yuvsam, ovqatlarini qilsam, shundoq ekan. Meni ham hech bo'lmasa sizchalik sevsinlar. kechib ham bo'lmas. Lekin buni sevmay bo'larkanmi? Chiroyliligini qarang. O'shani aytaman-da. Xonim, faqat siz erimning haqiqiy muhabbatlariga loyiqsiz.